Begona qo'ng'iroq. Kunlarning birida begona telefon raqamidan qo'ng'iroq bo'ldi. Go'shakni ko'targanimda nariga tarafdan "Dada, men sizni qattiq sog'indim. Juda qattiq sog'indim. Tezroq kelsangiz-chi, dada?" degan kichkina qiz bolaning umidli, mahzun ovozi eshitildi. Beixtiyor kulimsiradim. "Bolakay, adashding. Raqamni xato tergan ko'rinasan." deb telefonni o'chirdim. 4 yaşar oğlum var. Hayalimga farzandim geldi. Bu qizcha ham millionlab shunaqa shirin toylarning biridir da deb qo'ydim. Ammo kutilmaganda yana o'sha raqamdan qayta qo'ng'iroq bo'ldi. Ertasiga ham o'sha raqamdan qo'ng'iroq bo'laverdi. O'sha qizcha xazin ovozda meni yo'qlayverardi. Har safar "Dada, qachon kelasiz? Sizni qattiq sog'inib ketdim." yana o'sha so'zlar yangrardi. "Dada, men sizni qattiq sog'indim. Men juda qattiq qiynalib ketdim, dada. Qay darajada sizni sog'inganligimni bilasizmi? Onamning aytishicha bu sizning yangi raqamingiz ekan. Adashishi mumkin emas. Onam sizni pul topish uchun ishlagani ketgan dedi. Dada, bizni boqaman deb qiynalib ishlab yurganingizni bilaman. Agar ko'rgani kelish uchun imkoningiz bo'lmayotgan bo'lsa, hech bo'lmasa telefonda suhbatlashib erkalab qo'ying. G'oyibona bo'lsa-da betimdan, ko'zimdan, quloğimdan o'pib erkalab qo'ying." Mehrim joshib ketdi. Beixtiyor qizchani ko'zidan, quloğidan g'oyibona o'pib erkalab qo'ydim. "Erkatoyim" dedim. "Qizalog'im" dedim. "Rahmat, dadajon. Juda ham xursandman. Juda ham baxtliman." Uzilib-uzilib aytilgan so'zlardan so'ng aloqa uzildi. Bir soatlar o'tar o'tmas o'sha raqamdan qayta qo'ng'iroq bo'ldi. Bu safar ovoz sohibi kichkina qiz emas, balki bolaning onasi edi. "Janob, sizdan uzr so'rayman. Kechadan beri sizni bir oz qiynab qo'ydik. Shu sababli sizdan kechirim so'ramoqchi bo'lib qo'ng'iroq qilayotgan edim. Qizalog'im ancha vaqtdan buyon betob edi. Oqqon kasalligiga duchor bo'lgan. Dadasi yaqinda avtohalokat natijasida vafot etdi. Mashum xabarni qizalog'imga aytishga jur'at qila olmadim. O'tgan davrda uning yolg'iz ovunchog'i dadasi edi. Dadasi uni qattiq yaxshi ko'rardi. Uni erkalab, shirin so'zlar aytib, darddan qiynalgan vaqtida unga dalda bo'lib kelgan. Dadasi vafot etgandan keyin u qattiq azob ichida qoldi. Axir qizimning qiyinchiliklariga, zorlanishlarga chidolmay telefondan sorlarni tavakkal yozib, dadasining yangi raqami ekanligini aytgandim. Ammo yolg'onim sabab bo'lib boshqa kishilarni bezovta bo'lishini o'ylamagan ekanman. Nariga tomonda ayolning ichi to'lib, o'ksib-o'ksib yig'layotgani bilinib turardi. Ushbu gaplarni ba'zor qiynalib gapirayotgandi. "Shunda qizingiz hozir yaxshimi?" deb so'radim. Ayol esa yig'isini yashirishga urinib, bir oz sukunatdan so'ng "U ketdi. Meni yolg'iz tashlab ketdi qizalog'im. Dadasining oldiga ketdi. Siz uni erkalab qo'yganingizdan keyin dadasini ovozini eshitilgan telefon go'shagini qattiq quchoqlab, yuzida tabassum bilan omonatini topshirdi." Yuragim ezilib ketdi. Nima deyishimni bilmay qoldim.